Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Biz yangi anjir sortini chiqardik. Nomini qora marjon deb atadik. Mana, marjonga o'xshab qator soladi. Mana, orasini qarang, yaqinligini, har bir barmoqda sovorgan. Ana, tepasi chiqargan, barigi pastda hali chiqmagan, lekin sovorgan. Qora anjir sorti ekkan zahoti soladi. Masalan, 2-3 yil kutib yurmaysizlar. Ishonmaganlar uchun mana, ko'rsatib, mana bu yoqda boshqalarini ham ko'rsataman. Mana, ko'rinyaptimi sizlarga ham? Mana, g'uj solib yotibdi. Ishonchli. Bir yilligi 30 mingdan, 2 yilligi 50 mingdan. Shunaqa serhosil anjir sortini qidirib yurganlarga jo'natib qo'yinglar.